Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan Toshkentga ketadigan reyslarimiz yo'lga qo'yildi, xudo xolasa chiqib ketadi. Mana Toshkent deb yozib qo'yilgan. Xudo xolasa chiqib ketadi. Kimda-kim ketmoqchi bo'lsa ekrandagi raqamlarga telefon qilib ketaveramiz o'rtoqlar. Metro Katelniki, metro Novoyasnivodan chiqadi 8 kechqurun. Narxlari kecha kunduzda 6000 rubl, o'zgarib turishi ham mumkin. WhatsApp yoki Primo telefon qilib bemalol joy bron qila olasiz. Pasport tanlari stajar. Kelgan payt to'lovini qilib chiqib ketiladi. Hamma sharoitlari bor. Xudo xolasa yo'llarga javob, dokumenti yo'qlarga 1.5 mingdan 2 minggacha rasxod bo'ladi. Sizlarni inobatga olib chiqib olasiz o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.